Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Qabulimizda 2015-yil infarkt o'tkazgan bemor bo'ldilar. Bular ko'zlarni operatsiya bo'lishlari kerak ekan. O'sha narkozni ko'taradi, miyomba deb yurak UZIsiga qilishibdi. Shu paytgacha qilinmagan, topilmagan narsa qaranglar. Mana yurak infarkt bo'lgan birinchi zonasini topib berdik. Anevrizma, ya'ni o'sha bo'lgan joy ishib qolgan. Ishib qoladi, anevrizma deyiladi. Bu mana kesmasida ham ko'rinib turibdi. Cho'qqi to'siq segmenti, o'rta oldi to'siq segmenti mana ko'ryapsizlar, mana ishib qolgan, ishlamayapti ham, ya'ni akinez deymiz. O'sha tashqariga ishib chiqib qolgan bo'ladi mana. Buni anevrizma deymiz, ya'ni o'sha yurakda o'sha infarkt bo'lgan devori o'sha yupqalash hisobiga, bosim balandligi hisobiga tashqariga ishib qoladi. Bu nima asorat berishi mumkin? Yorilishi yoki bo'lmasa o'sha turumlar yig'ilish xavfi bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videoga like bosib qo'yib o'z